Assalomu alaykum. Shahrixon pichoqlarining kanalini kuzatuvchilari, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, sizlarga do'konimizdan daholasi pichoqlarni narxlari bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda 200 xildan oshiq assortiment pichoqlarimizdan bor. Narxlariga keladigan bo'lsak, uy ro'zg'or sharoitiga ishlatgani resor materialdan bo'lgan pichoqimiz. Selimetal qilib qilingan, ikki tomondan yopishtirilgan, lezvalari abo'yma pachimlidan bo'lgan, narxi 130 ming so'm turadi buni. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Undan keyingisini ilik sopdan bo'lgan pichog'imiz. Gulmatlarga naqshlar o'yilgan. Ruchkasi o'zimizda shimoldi iligidan bo'lgan. Birinchidan baylangan, lezvasi abo'yma pachimlidan bo'lgan. Buni narxi 250 ming so'm turadi. Eng arzon pichoqlaringizdan ham ko'rsatdim uka deyishyapti. Mana eng arzon pichoqlarimiz zanglamaydigan materialdan ishlangan. Ruchkalari tekstilit, serli metal qilib qilingan bularda ham. Lezvalari suv bilan qolsang ham zanglab qorayib qolmaydi. Bular narxi 100 ming so'm turadi. Sovg'aga beradigan pichoqlarimizdan bor mana. Sovg'a bo'l pichoqlarimiz. Oldilariga gullarni chizib qo'yganmiz bularni. Orqalarida bo'z pustoy ramka holatda. Kimga sovg'a qilmoqchi bo'lsanglar, ismlarini yozdirib chiroyli qilib beramiz. Chexollari bor. Bunisining narxi 250 ming so'm, bunisining narxi 220 ming so'm. Undan keyin axotnik pichoqlarimizga keladigan bo'lsak, cho'rni grafdan qilingan, lezvalari nejaviy shustol, zanglab qorayib bo'lmaydi. Xudo xolasa bularni kesishlari juda ham zo'r xizmatlaringizni qiladi. Razmeri 30 sm keladi. Orqa oldiga qo'l qolingsiz qarmaydigan qilib qalaylardan foydalanganmiz. Buni narxi 520 ming so'm turadi. Undan keyin mana bu yerda ro'zg'or bo'l pichoqlarimiz bor yana. Ruchkalari tekstilit materialdan qilingan. Mana 4 qavat dasta qilib qilingan, 3 qavat dasta qilib qilingan, lezvalari zanglamaydigan materialdan ishlangan. Bularning narxi 170 ming so'm turadi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol pastda nomer qoldirib qo'yamiz. Ularga murojaat qilishinglar mumkin. Undan keyin Damaska Estal pichoq so'ragan klientlarimizga, mijozlarimizga lezvalari qorishtirilgan, kimyoviylashtirilgan metal, ruchkalari rossiyskiy stabilka, ular qaynatiladi, chirimaydi. Gulvatlari toza qalay, babit qalay, naqshlar o'yilgan, lezvalari Damaska Estal. Mana bunisi jigarrang hisobligi. Bular 300 tali, 300 qavatli bo'ladi. 300 tali deganimiz 300 qavat hisoblanadi. Undan keyin kichkinaroq ayollarga uy sharoitida ishlatish uchun narxi 100 ming so'm. Lezvalari resor materialdan bo'lgan buni ham. Endi tozaroq pichoqlarimizdan ko'rsatadigan bo'lsak, qimmat pichoqlarimizdan bor mana. Qani o'zi bilan ichida bir dona pichoq bor. Mana Yakutskiy deymiz bularni. Stabilka materialdan qilib, selimetal qilib qilingan bular ham. Bularning narxi 110 dollar turadi. Keyin xanjallarimiz bor mana. Xanjallarimiz ham ruchkalari stabilkadan, lezvalari klapan materialdan ishlangan. Bu xanjallarimiz narxi 520 ming so'm. Telegram kanalimiz bor, Telegram kanalimizda narxlari ham bor. Bemalol o'tib olishingiz mumkin, YouTube'ga ham joylashtirib qo'yganmiz. Sovg'a bor, katta pichoqlarimiz bor. Kimdir dadasiga, boshlig'iga, oshnog'oyinisiga sovg'a qilaman desa, mana shu pichoqlarimiz ham bor mana. Narxi 445 ming so'm. Ruchkalari tekstilit material. Gulmatlariga qalay qilganmiz. Lezvasi klapandan ishlangan. Qalinliklari ham baquvvat qilib qilingan. Bemalol jonliqni kallasini olsa bo'ladi. Undan keyin mana bunaqa axotnik pichoqlarimiz bor mana. Axotnik pichoqlarimiz ruchkalari bularda ham yaxshi stabilka material, lezvalari klapandan ishlangan. Bularning narxi 800 ming so'm turadi. Sadafli pichoqlarimizdan ham bor mana. Sadafli pichoqlarimiz bular o'tmas bo'lib qolmaydi, chinapiyalarga qayiraverasizlar. Bularni umuman chaqta chaqlattirmaysizlar. Gulmatlarga sadaflar terilgan, yorma qilib ishlangan. Yorma deganimiz sop oxirigacha aylanib o'tadi. Buni narxi 62 dollar turadi. Har xil pichoqlarimizdan bor, endi videoga sig'may qolishi mumkin. Mana bunaqa bo'rkanlarli pichoqlarimiz ham bor mana. Bular asosan sovg'aga olinadi, ruchkalari yong'oqdan. Orqalariga bo'rilarni o'rnashtirganmiz chiroyli qilib mana. Lezvalari
zaylama ediyor materyalda işlenge. Bunlardan arka teorizi girmemiz oturadı. Aramda da Platon Günüvan tipi şovlarımızdan var. Üçgenleri Johnny Graf. Rezvaları klapında işlenge. Bunlardan arka 75 dolar bir donası. Zor kesadı bunlara. Bundan geri katta aramda da boğuş oktan bugün soğuk olup şovlarımızdan var bana. Üçgesi boğuş şokudan Günüvanları Necevi yakılıp uğralıyor. Kulüye koralarını çıkarmaydı. Rezvası klapında. Orkasıgı bölümünü anlaştırıyoruz bunu. Hancarlarımızdan bu arada. İndiski kümüşten bu yani hancarlarımız. Orkası pustuy. Orada da gül oyup uyuyamız. Lezbasını hem açık göstermem. Yani tutu yamçır oyla işlengen. Bunlardan arka 420 dolar duradı. Razmeri 40 cm'den aşık 50 cm'ye bormadı. Patisiyatı tükümesini basıp koyuyorlar. Yani kudu kalırsa şuna kaçır oyla videolarda çıkaramız. Bana bu yerde bana yine böyle özgeçleşen yapıcılarımızdan var. Bunlardan arka 250 milyon rüçkası süveyden işlengen lezvası zaynamediğim materyal. Kiçkin de yon piçok, çöntek piçoklarımızdan var bana. Arka 150 milyon duradı. Razmeri bana. Kim ne kızır bulsa benim onunla kızır burası. Manzarımız Şahrıxon Andijon viloyati, Şahrıxon tumani, Şahrıxon kurgunu oldu da.